uchun ayolga berilgan eng katta jazo bu qanaqa? E'tiborsizlik. Ayol e'tibordan qolishi unga og'ir yuk hisoblanadi. Ayolni hayotidagi baxt unga e'tibor bo'lib turishligi. U nafaqat sevgi, mehr, muruvvat, o'zaro vafo, o'zaro birlik, hammasiga e'tibor kerak. Ozgina narsaga xursand bo'ladi. Ayolning ko'ngli o'ta nozik bo'ladi. Ozgina shirin so'zga ham xursand bo'ladi. Bitta gul bersangiz, bosh osmonga yetadi. Gul qancha turadi hozir? Pul arzimagan pul turadi. 2 kilo go'sht olib kelsangiz xursand bo'ladi. Men ro'zg'orimni bit qilyapti, erim deydi misol uchun. Ayolga eng ya'ni yaxshi sovg'a e'tibor. O'zi aslida ayol kishi bilan munosabat o'rnatish bu juda ham oson, lekin juda ham ko'p erkaklarimiz mana shuni yo'lini bilmaydimi, xohlamaydimi ko'rishni. Ayolni sev. Tushunishga urinma. Zotan tushuna olmaysan. Erkakni tushun. Uni sevish shart emas, erkakni tushun. Chunki zotan unga ya'ni sevgingni izhor qila olmaysan, ya'ni u talab qilganidek. Chunki bu yaramas erkaklarning qalbi anorga o'xshaydi-da. Ayolning qalbi o'rik, bir dona danaga bo'ladi. Erkaklarga anor deydi-da. O'shaning uchun uni tushunish kerak. Radikal javob bo'lib ketdi. O'ylantirib qo'yadigan javoblar bo'lyapti.